Assalomu alaykum, do'stlar, qaraysizlar. Mana bugun kechagi yutganimizni mana bugun chiqarib oldik. Mana to'g'ridan to'g'ri kartaga chiqaryapmiz. Так, bolalar, sizlarga bitta laykni bosinglar, kanalga obuna bo'linglar обязательно. Man sizlarga hozir yana strategiyalarda ko'rsataman. Mana shunaqa yutuq olib keladigan albatta. Gameslar bo'limiga o'tib, ikkita o'yin yetadi bizga: Kristal va Patettinat. Kristaldan boshlaymiz har doimgidek, do'stlar, sizlarga ko'rinish uchun. Так, do'stlar, hozir bizani balansimizda 8 666 ming so'm pul qoldi. Hozir buni 15 ming so'mdan ko'paytirib boshlaymiz. Так, 15 ming so'mdan boshlaymiz kristalni. Do'stlar, apk dasturlar kerak bo'lsa kimgadir, kommentariya bo'limiga qaranglar, kommentariya bo'limida qoldirganman. O'yinga kirib ro'yxatdan o'tasizlar va ro'yxatdan o'tganinglardan keyin depozit qilasizlar, to'g'ridan to'g'ri kartadan qilsanglar ham bo'ladi. Hech qanaqa blok qilmaydi dbbet, fast farilar, xullas, hech qaysi blok qilmaydi hozirgi vaqtda. Ikkita bo'ldi, uchta bosdik. Mana shunaqa depozit qilib turib bosib ko'rasizlar. 15 ming so'mdan mana besh marotaba bosaman hozir va yettiga to'g'ridan to'g'ri solaman, qarab turinglar. Mana beshta bosib oldim. Chiqib turib patettinatga kiraman va yettini o'ziga, do'stlar, boshlanishiga 1 200 000 so'mdan boshlayman buni. Nimaga desa, birinchilarda yaxshi yutuq beradi. Ikkita bosdik, mana ikkitada chiqdi, do'stlar, 6 096 000 so'm yutuq oldik. Do'stlar, promokod pul 31 bo'ladi. Birinchi ro'yxatdan o'tgan paytinglarda promokod degan joyiga katta harflar bilan pul 31 deb yozib kirsanglar, sizlarga birinchi depozitlarga нормальный bonuslarni beradi. Endi ikkita nolni o'chiramiz, ikkinchisida chiqqani uchun ikkida to'rtta bosamiz ko'prog'iga. Mana to'rtta bosib oldik. Endi ozrog'iga o'tib yana to'rtta bosamiz. Xo'sh, to'rtta bosib oldik, ikkalasiga ham to'rtta to'rttadan bosdik. Chiqamiz va kristalga qaytamiz. 15 ming so'mdan beshta bosgan bo'lsak, endi 30 ming so'mdan, qaranglar, to'rt, yettita bosamiz 30 ming so'mdan. Ketdi, bitta bosdik. Xo'sh, qani, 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 yaxshi beraversin. Ikkita bosdik. Давай, yana yaxshi, minusga ketmasa bo'ldi. Yaxshi, ikkita bosdik hali, uchta bosdik, mayli, to'rtta bosdik, yaxshi, beshta bosdik, yaxshi, oltita bosdik, yaxshi, qani, yettita bosdik, bo'ldi. Endi chiqamiz to'g'ridan to'g'ri yettiga yana, do'stlar, 1 200 000 so'mdan. Boshida kattaroq summa olish uchun shunaqa ikkita uchta sinagan payti katta summadan urib qolish kerak, keyin u yog'iga kam summalardan uraverasizlar, do'stlar. Ketdi, 1 200 000 so'mdan yettiga bitta bosdik, ikkita bosdik, uchta bosdik, chiqmadi. Chiqmasa ikki xni bosasizlar uchtada. Yana bosamiz. Voy, bu yog'iga yurakni qaltiratadigan joylari. Yana ikkita bossak, уже pulimiz tugaydi. Ana, ana ketdi, ana ketdi. Bu yog'iga endi siqilmagan holatda to'xtatamiz va depozit qilamiz bunga yana. Xo'sh, do'stlar, hozir mana o'sha chiqargan pulimizdan yana qaytarib обратga tashladik. 21 million so'm balansimizda bor. Hozir buni yana дальше ko'paytirishga harakat qilamiz. Baribir boshida ozgina oladi. Patentiga kiramiz. Yettini o'ziga, do'stlar, 3 500 000 so'mdan bosamiz. Ketdi, bitta bosdik. Ey, tugab qoldi. Qani, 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 tush, qo'shilmayapti, блядь. Hozir qo'shilib olsin. Ha, mana kelib qo'shildi. Yettiga kiramiz yana, 3,5 milliondan bitta bosib qo'ygandik. Endi ikkinchisiga yana yettiga bosamiz kirib. Ketdi, bitta bosdik, ikkita bosdik, uchta bosdik, to'rtta bosdik va beshta bosdik. Umuman chiqmadi. Yomon ham oqdi, lekin bugun yomon ham oqdi. To'xtamaymiz. Fast fariga hozir ko'ramiz. Fast farini, do'stlar, balansimizda pul yo'q bo'lsa, сразу depozit qilib yuboramiz. Xo'sh, mana bor ekan, balansimizda o'zi 9 500 000 so'm bor ekan. Buni ham yutqizsam, lekin уже qaytmayman bu o'yinga, to'g'risi. To'g'risi, qaytmayman. To'g'ridan to'g'ri yettiga kirib, уже azartim keldi mani, to'g'risi. Вообще yutqizib yubordik. Foydalarimizni hammasi ketyapti hozirgi o'zida. Bu ham bermasa, вообще ahvol og'ir. Yettiga 1 million so'mdan bitta bosdik, ikkita bosdik, uchta bosdik. Yaxshi. Ko'prog'iga o'tib, uchta bosgan bo'lsak, 15 000 so'mdan to'rtta bosamiz ko'prog'iga. Uchta bosdik, to'rtta bosdik va yettiga qo'yamiz. 1 500 000 so'mdan ketadi yettiga. Yana ikkinchisida chiqdi. Ko'prog'iga o'tib, do'stlar, 15 000 so'mdan uchta bosib qo'yamiz. Va yana yettiga o'tib, 1 500 000dan ketdi. Bittada chiqdi. Endi ko'prog'iga 15 000dan ikkita bosamiz. Bitta bosdik, ikkita bosdik. Endi uchinchisiga уже bu yog'iga, do'stlar, 500 000 so'mga tushiramiz. Bitta bosdik. Ikkita bosdik, uchta bosdik. Bilgandek tushirganman, qaranglar, 2x ga oshiraman va ketdi. Bitta bosdik, ikkita bosdik, uchta bosdik. Bo'ldi, oltitada chiqmadi. Balans 20 bo'lib ketdi. Yaxshi, 10 million so'mini qaytara oldik. Kristalga qaytamiz. Xo'sh, kristalga, do'stlar, 300 ming so'mdan beshta bosamiz. Katta summada o'ynayman deganlar, agar kamroq summada o'ynasanglar ham bo'ladi, u ja bosish shart emas 300 ming so'mdan. Ketdik, 300 ming so'mdan bitta bosdik, ikkita bosdik. Qani uchinchisi va to'rtinchisi. Давай, to'rtinchisi faqat 0,3lar va beshinchisi. Bo'ldi, endi chiqib turib, to'g'ridan to'g'ri yettiga 1 million so'mdan yoki 1,5 million so'mdan bossak ajab emas. 1 500 000 so'm ketdi. Bitta bosdik, sakkiz chiqdi, ikkita bosdik, to'qqiz chiqdi, uchta bosdik, yana to'qqiz chiqdi. Yana bosamiz, yo'q, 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 yana yo'q. Buni qarab, вообще yetti bermayapti. Ketdi ko'prog'iga. 15 000 so'mdan to'rtta bosib qo'yamiz. Yomon qaltirayapman, lekin borki, yomon qaltirayapman to'g'risi. Yettiga yana 1,5 milliondan. Yo'q, to'rt, besh, olti, yetti. Voy, 15 mingdan ko'prog'iga bitta, ikkita, uchta bosdim, to'rtta bosdim, beshta bosdim, oltita bosdim, yettita bosdim, sakkizta bosdim. Yettiga qo'yib, 1,5 milliondan yana bittada. Yaxshi, mana shunaqa kelib turib, ikkita, uchta. Ketdi, 15 mingga tushirib, ikkita nolni olib tashlaymiz ko'prog'iga. Ikkita, uchta, to'rtta va yettiga yana 1 500 000dan ikkita nol qo'shib, ketdi. Uchta, to'rtta, блять, yana ketdi. Beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta. Voy, блин. Ketdi ko'prog'iga bitta, ozrog'iga bitta, ikkita, uchta bosib, ko'prog'iga yana bitta, ikkita, uchta bosib, yettiga qo'yib, 1 500 000dan bosamiz. Shunaqa aldab aldab, do'stlar, olish kerak bo'lgani. To'rtta, beshta, beshtada chiqdi. Balans 15 millionlik, yomon qaltirayapti. Ko'prog'iga ikkita bosamiz, uchta bosamiz, to'rtta bosamiz, beshta bosamiz, oltita bosamiz, yettita bosamiz. Ketdi, yettiga yana 1 500 000dan bitta bosdik, ikkita bosdik, uchta bosdik, yo'q, to'rtta bosdik, yo'q, beshta bosdik, yo'q, oltita bosdik, yo'q, yettita bosdik, yo'q, sakkizta bosdik, yo'q, to'qqizta bosdik, yo'q, 10ta bosdik, yo'q. Balansda 73 ming qoldi. Bo'ldi, akalar, уже sindi. Bo'ldi, tugadi. Ketdi 50 million, блядь, yemislarga.